Oyoqdagi og'riq, bo'g'imlarning og'rishi, oyoq ostki qismi va oyoq to'qimalarining yallig'lanishi va barmoqlar uvishib qolishi kabi muammolarni boshdan kechiryapsizmi? Bu muammolar uzoq muddatli konditsionerdan foydalanish orqali kelib chiqadi. Yoz faslida issiq havoda konditsionerdan foydalanish qulay, lekin kuz va qishda turli xil bo'g'imdagi muammolarni keltirib chiqarishga sabab bo'ladi. Bugun e'tiboringizga ushbu muammolarni yengillashtiradigan yaxshi mahsulotni taqdim etamiz. Bu bo'g'imlardagi og'riqlarni samarali bartaraf etish, oyoqlarning yallig'lanishini kamaytirish va qon aylanishini yaxshilash uchun tabiiy va xavfsiz o'simlik tarkibiy qismlaridan foydalanilgan. Oz miqdorda surtib qo'ysangiz, butun kun o'zingizni yaxshi his qilasiz. Hozir qo'ng'iroq qilsangiz 199 ming so'm evaziga 6 ta bo'g'im himoyasi uchun malhamni xarid qilishingiz mumkin. Bundan tashqari 10 ta qo'shimcha salomatlik yopishtirgichi sovg'a qilinadi. Bitta qutida 8 dona yopishtirgich, jami 80 ta yopishtirgich sovg'a qilinadi. Mahsulot soni cheklangan. Hoziroq qo'ng'iroq qilib buyurtma bering. Ushbu mahsulot turli xil og'riq qoldiruvchi moddalardan tayyorlangan. Tabiiy va xavfsiz, o'tkir hidga ega emas. Yetarli miqdorda malhamni oling va uni og'riqli joyga qo'llang. Uni qo'llaganingizdan so'ng qo'llanilgan joy qizib, malham teriga kiradi va bo'g'imlarga ta'sir qilishda davom etishini, og'riq manbaiga to'g'ridan-to'g'ri yetib borishini va qon aylanishini faollashganini, asta-sekin og'riq yengillashganini his qilasiz. Salomatlik yopishtirgichlarini og'riq bor joyga bemalol qo'llasangiz bo'ladi. Ulardan bo'yin umurtqasi, yelka, tirsak, tizza, oyoq va boshqa og'riqli joylarga qo'llash mumkin. Jami 80 ta yopishtirgich mavjud bo'lib, ulardan uzoq vaqt davomida foydalanish mumkin. Jami 6 dona bo'g'im himoyasi uchun malham va 80 ta salomatlik yopishtirgichning narxi 199 ming so'm. Oz miqdorda surtib qo'ysangiz, butun kun o'zingizni yaxshi his qilasiz. Mahsulot soni cheklangan. Hoziroq qo'ng'iroq qilib buyurtma bering.